العلم يحفظ في الهيجاء حامله، والله يرفعه وحيا وقرآنا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. الله سبحانه وتعالى مدد سرب بس هداية درس مز دوام الترامز كتاب الطلاق تن بنقول جنا دي جنمز باب العنين وغيره عنين وباش خلارنا باب وإذا كان الزوج عنينا أجله الحاكم سنة أجر ده إير عنين بولاديان بوسا حكم أنجا بريل وقت برادة عنين دي جنا إركالك جاي إسلامي دي جنا آدم دي جنا yoki bo'lmasa muayyan bir ayolga borolmaydi. Muayyan bir ayolga borolmaydi. Masalan, boshqa ayolga boradi, boshqa ayol bir xil ayollarga borolmaydi. Fa in wasala ilayha fa biha. Agar o'sha 1 yilda ichida qo'shilsa, xo'p, yaxshi degani. Fa biha va ni'mat. Yaxshi. Va illa agar qo'shila olmasa, ular o'rtasi ajratib yuboriladi agar xotin buni talab qilsa. Ya'ni chunki xotin talab qilsa degani xotinda haqqi bu. Xotin sabr qilib bir umr ham yashab yuraverishi mumkin. To'shak masalasidan kechib masalan, agar o'shanga ehtiyoji bo'lmasa xotin yuraveradi. Umar va Ali va Ibn Mas'ud radhiyallohu anhum shulardan shunday naql qilingan. Chunki haq ular sobit, sabitun laha fil vati vatida haq sobit. Ya'ni ayolni haqqi u. Va ehtimoli borki, imtino bir mu'tariz bir illat uchun bo'lishi mumkin. Bir qandaydir insonga bir asabiy bir narsaga uchrab qolgan bo'lishi mumkin. O'shaning uchun birdan ajratib yubormasdan turib vaqt beriladi. Bir yilda to'rtta fasl bor. Issiq, sovuq, ho'l, quruq vaqtlar. Odamning mijozi o'shanday paytda o'zgarib turib, masalan, ba'zi bir odam issiq paytda o'zgarib qoladi. Ba'zilar sovuq paytda o'zgaradi. Ba'zilar barq qozon paytda masalan nima qiladi? Ba'zilar gullaganda masalan nima qiladi? O'zgaradi. O'sha o'zgarish bilan keyin o'ziga kelib qolishi mumkin odam. O'ziga kelib qolishim uchun shuning uchun ham mu'tariz bir illat uchun bo'lgandan keyin imtino ehtimoli bor va ihtamilu li afatin asliya va asli ehtimoli uchun bo'lishi mumkin. Ya'ni o'zi uchun yaramaydigan odam. Bir nimadir bo'lib qolgan emas, o'zi yaramaydi. Shuning uchun uni bilishimiz uchun, ya'ni o'zi yaramas odammi bu yoki bir sabab bilan shunaqa bo'lib qoldimi? Buni bilish uchun nima qilamiz deyapti? Bir yil ko'raylik. Bir yil juda ko'p muddat emas, ozam muddat emas. Bir yilda to'rtta fasl bor, o'zgaradi. O'shandan keyin qaralinadi. فلا بد من مدة معرفة لذلك معنى شنو اجراتي بيريدغان بر مدت بولشي شرط بس بونو 1 يل деп حسابладык لاستعمالها على الفصول الاربعه 4 تا فصلده اوزچي قالغانچ 4 تا فصلده адамда мижози ўзгарадида агарда муддат ўтса ва у хотинига қўшила олмаса маълум бўлдики ожизлик аслий офат билан бўлган экан ففات الامساك بالمعروف معروف билан ушлаб туриш кетди ва вожиб алайҳи التصريح بالاحسان яхшилик билан ажрат вориш унга вожиб бўлади فإذا امتنع ناب القاضي منابه ففرق بينهما اگر اونمسا بو адам яъни ўзи талоқ беришни хоҳламайди ушлаб тураман деяпти муаллақ қилиб хотинни ўшанда хотин нима қози уни ўрнида туриб талоқ бериб ўради ўртасини ажратиб ўради вала будда мин талабиҳа биринчидан бу аёл талаб қилиш керак буни чунки тафриқ уни ҳаққи у чунки тафриқ яъни нима аёлнинг ҳаққи шунинг учун аёл талаб қилса бўлади аёл талаб қилмаса ҳеч ким бориб уни ҳаётига аралашмайди ولا بد من طلبها لان التفريق حقها وتلك الفرقه تطليقه بائنه بو اجرالش باين طلاق قلش بولادي چونكي قازن ishi erdi ishiga izofa qilindi goyoki erdi o'zi taloq qilgandek bo'ladi fakannahu tallaqaha bi nafsihi xuddi erdi o'zi taloq qilib yorgandek bo'ladi shofiy rahimallohu aytlarki huwa fasxun bu fasx bo'ladi degan lekin nikoh bizda fasxni qabul qilmaydi ya'ni bizda deb kim bizda hanafilarda taloq bo'ladi shunday. Va indama taqa'u bainatan bu boyin taloq bo'ladi chunki maqsad u ayolda zulmni ketkizish faqat boyin bilan hosil bo'ladi. La yahsulu illa biha. U rajoi taloq qilsa yana o'sha gapda. Yana qaytarib oladi, yana yurish kerak bir yil keyin. Li'annaha law lam takun bainatan. Chunki bu taloq boyin bo'lmasa agar ayol boyin bo'lmasa bu yana muallaq ta'udu muallaqatan bil murojaa. Murojaa bilan muallaq bo'lib qolaveradi yana. Yana qaytib oladi, yana bir yil kutish kerak, yana uni yana taloq beradi undan keyin yana qaytib olsa uch o'taman deguncha u uch to'rt yil o'tib ketadi bu zulm bu valaha kamalu mahriha ayolga komil mahr beriladi agar u bilan xuluq xilvatda qolgan bo'lsa xilvatda sahih xilvatda qolgan bo'lsa chunki endi xilvati sahih xilvat deyiladi
ya'ni bu ayol o'zi tarafidan berilishi kerak bo'lgan narsani topshirdi xilvatga rozi bo'lib va idda vojib bo'ladi. Biz oldin bayon qilgan narsamiz uchun idda vojib bo'ladi. Mahr bobida aytganmiz deyapti. Ya'ni xilvat sahiha bo'lsa bu idda masalasida ehtiyot ko'riladi dedik-ku. Idda masalasida ehtiyot. Ta'bud ma'nosi ham bor, ehtiyot ma'nosi bor. O'sha uchun idda o'tiradi. Va hada idza aqarra zawju annahu lam yasil ilayha. Bu hozir aytganimiz qachonki er ham iqror bo'lsa men unga qo'shilmadim deb. Er qo'shilmadim desa, agar ixtiloflashsa, er xotin ixtiloflashsa unga er aytayapti qo'shilganman deyapti. Xotini yo'q deyapti. Agarda u ayol sayyib bo'lsa, ya'ni er ko'rgan ayol bo'layotgan bo'lsa, fal qawlu qawluhu ma yaminihi. O'shanda qaul erni gapi bo'ladi qasami bilan birga. Ya'ni Allohga qasam ichib aytadiki, bu yolg'on gapiryapti, men qo'shilganman deydi. Chunki u furqatga haqli bo'lishni istihqoqini inkor qilyapti. Ya'ni er o'zini nimasidan milkidan chiqib ketishni nimasida er hozir munkir tomoni bor. Asl u jibillatda salomatlik. Ya'ni qo'shila olmayapti bu degan narsa orziy narsa. Orziy narsani da'vo qilyapti, er inkor qilyapti. Demak, asli jibillatda salomat bo'lgan narsa. Agar shunday qilsa nima qiladi endi xotin masalan? Er qasam ichdi. Er qasam ichdi, yuraveradimi xotin endi? O'shanday bo'layotgan bo'lsa. Ya'ni bu keyin xulu talab qilish mumkin-da. Xulu talab qilish mumkin agar bu xotin nima qilsa, o'sha holatga qarab turib xulu talab qilish mumkin bo'ladi. Xuluda albatta pul bilan bo'ladi. Bunda hozir pulsiz boshqasiz xotin talab qilsa, majbur er ajralishga majbur bo'ladi-da, ham mahrini ham beradi. Gap shunda, farqi shunda ko'rinadi. Summa in halafa batala haqquha. Agarda er qasam ichsa, uning haqqi botil bo'ladi. Va agar er nikul qilsa, qasamdan bosh tortsa, 1 yil muddat beriladi. Agar ayol bokira bo'layotgan bo'lsa, unga ayollar qaraydi. Agar u hali bokralayib turibdi desa, 1 yil muddat beriladi. Uni erdi yolg'oni zohir bo'lgani uchun. Chunki qo'shildim degan bo'lsa, u ayol hali bokira bo'lib turibdi. Va in qulna agar ayollar aytsaki, bu nima ekan, sayyib ekan, ya'ni bokira emas ekan desa, er qasam ichiriladi. Agar qasam ichsa er xotinning haqqi qolmaydi. Agar nukul qilsa 1 yil muddat beriladi. Qasam ichmayman desa 1 yil muddat beriladi. 1 yildan keyin yana qaralinadi. 1 yildan Zabi? Yolg'ondan. Yolg'ondan qasam ichsa o'zi bilan Allohning o'rtasida bo'ldi, ayolda haq qolmaydi deyapti-ku. Sayyiba bo'lib tikkan bo'lsami? U tepada aytdi-ku, agar sayyib bo'lsa qavl erdi qavli yamini bilan deb. Yuraveradi, o'shani aytibman-da. O'sha yuraveradimi shu desa, keyin u xotin o'zi xulu talab qilishi mumkin-da keyin. Xulu talab qilishi mumkin. Masalan, erdi yoqtirmay qolsa xotini xulu talab qilishi mumkin-ku, o'shalar bittasi bo'lib qoladi-da. Xuddiki o'sha Sobit ibn Qaysni nimasi buni asli. Va in kana majbuban furriqa baynahuma fil hali in talabat. Ha. Oldin bokira bo'lgan, keyin ayollar tekshirgandan keyin sayyib bo'lib chiqdi. Sayyib bo'lib chiqdi-da, o'sha shuning uchun erdi gapi qasam ichiriladi, haqqi yo'q bo'ladi deyapti. Agar nukul qilsa keyin 1 yil muddat beriladi. Yuqoridagisida sayyib bo'lsa, o'zi sayyib bo'lib tikkan, sayyib bo'lib tikkan, unda xotin aytayapti, menga yaqinlik qilgan yo'q desa, er yaqinlik qildim desa, qasami bilan erdi gapi gap. Chunki bilib bo'lmaydigan narsa-da endi bu. Nima uchun endi bilib bo'lmaydigan bo'lsa erdi gapini olamiz, xotinning gapini olmaymiz desa, chunki asllar shu er tarafda salomatul a'zo ekanligi asli. Keyin er uni ustiga nimadir haqli bo'lishini inkor qilyapti. Davoni ketkizyapti-da, o'sha uchun munkir bo'lyapti bir tomondan qarasangiz. Va in kana majbuban furriqa baynahuma fil hal. Agar er majbub bo'lsa, shu holda o'rtalari ajratib yuboriladi. Chunki muddat berishda hech ehtimol yo'q. Majbub degani zakar kesib tashlangan odam degan. Endi u muddat bersa, baribir u yaxshi bo'lib qoladi, tuzalib ketadi degan joyi yo'q uni. Shuning uchun o'rtasi ajratib yuboriladi. Agar xotin talab qilsa buni ham. Hech qanday muddat berishda foyda yo'q. Wal khasiyyu yu'ajjalu kama yu'ajjalu al-aynin. Khasiy bo'lgan odam, ya'ni pichilgan odam bo'layotgan bo'lsa, bunga muddat beriladi xuddiki ayninga o'xshab. Chunki uni vati qilishi umid qilinadi. Pichilgan bo'lsa ham bir yaqinlik qilishi umidi bor. O'shaning uchun muddat beriladi. Wa idza ujjila al-aynin sanatan. Agarda ayninga 1 yil muddat berilsa, aytsaki qad jama'tuha. Men bo'ldi 1 yilda ichida jimo qildim deyapti. U ayol inkor qilyapti, yo'q o'sha turib hali ham desa,
nazara ilayha nisa, ayollar unga qaraydi. Agar aytsaki u halim bikr ekan deyilsa, ayolga ixtiyor beriladi, chunki uni haqqi, xohlayasa xohla ketdi, ixtiyor beriladi, chunki ularni shahodati muayyid bilan quvvatlashdi. Muayyid nima? Voqi, ya'ni zohir, uni bokira ekanligi hali ham turibdi degan. Demak bu odam yolg'onchi degani. Va hiyal bakara. Va in qulna, agar ayollar aytsaki hiya sayyibun, beva bo'lib qopti bu desa, erga qasam ichiriladi, agar nukul qilsa ixtiyor beriladi. Nima uchun? Nukul bilan o'sha nima ta'yiduha, ta'yudiha, ya'ni bu uni shahodati, ayolni shahodati hozir nukul bilan nima qildi? Ya'ni ayollarni shahodati nukul bilan kuchaydi. Ya'ni ham ayollar guvohlik berib turibdi, ham erga qasam ich desa qasam ichmaydi. Ha, demak ayollarning gapi to'g'ri ekan degani. Va in halafa la tuhayyar. Agar er qasam ichsa, unga xotinga ixtiyor berilmaydi. Ya'ni bunda nima qiladi? Endi ixtiyor berilmasa yuraveraman shunday qilib ayol. Rostdan ham eri qo'shilmayotgan bo'lishi mumkin. Yoki balkim qo'shilayotgan bo'lishi mumkin, masalan. Bu yerda hozir muhtamal narsa bor-da, bir xil xotinlar keladi, yo'q, erim menga qo'shila olmayapti deydi. Hali imroat rifa shunday degani u. Fa iza bihi kahu ahda bisawbi degan. O'shanda eriga xabar yetib borganda nima degan? Terini tortganday tortib tashaganman uni degan-ku. Bekor aytibdi degan. Terini tortganday tortib tashaganman deb. O'shanday bu hozir xotin udib tursa, er budib tursa, bu maxfiy narsa, to'shak masalasi, hech kim bilib bo'lmaydi. Shuning uchun zohirga quriladi. Endi xotin hozir beda bo'ldi, seni ixtiyoring bor, duvarishimiz qiyin narsa-da bu. Nikohni buzib yuborish og'ir narsa. Xotin o'sha narsani bir da'vo qilib turgan narsasi, to'shak masalasidagi narsasida buzib yuborish qiyin masala bu. Shuning uchun ixtiyor beriladi, qaralinadi degani shu. Fa'in halafa la tuhayyar va in kanat sayyiban. Agar qasam ichsa ixtiyor yo'q xotinda. Agar ayol sayyib bo'lsa, aslida sayyib bo'lsa, ya'ni aslida degani erga tekkan paytda o'zi sayyib bo'lib tekkan bo'lsa, fal qawlu qawluhu ma yaminihi. Qawl uni erga endi qawli bo'ladi, qasami bilan birga biz uni aytdik oldin. Fa in ixtarat zawjaha. Agar ayol erini ixtiyor qilsa, keyin unga mana shundan keyin ixtiyor bo'lmaydi. Bo'ldi keyin. As-saqitu la ya'ud. Tushib ketgan narsa qaytib kelmaydi, bo'ldi, o'zining ixtiyorini ketkizib yuborgan bo'ladi. Xuddi nimasidan qarzdan kechib yuborganga o'xshab. Masalan, men qarzimdan birovni ustidagi qarzimdan bo'ldi kechib yubordim, bermay qo'yavering desam, keyin 2 kundan keyin pehlimayib qolib, bo'ldi o'sha qarzni berasiz qaytarib. Desa bo'lmaydi u. Bo'ldi, as-saqitu la ya'ud, qaytib kelmaydi u narsa, ketdi degani. Ammo haq agar mutajaddid haq bo'lsa, masalan, qasimdagi haqida qaytsa bo'ladi xotin. Chunki u har kechadagi xotinning haqqi yatajaddad yawman fa yawman, yangilanaveradi. U hali bo'lmagan narsani o'tvorsa, u o'tvordi degani emas u. Bu yerda hozir bu bo'lgan haqda bu. Bu bo'lgan haq, ixtiyor o'zi sobit bo'ldi. Ixtiyor sobit bo'ldi, bu xotin bo'ldi, men erimni ixtiyor qilaman dedi-da, endi undan keyin yana talab qilib chiqsa bo'ldi, sen o'zing bu ixtiyoringni yo'qotgansan deyiladi. Ya'ni ha radiyat bi butlani haqqiha. Chunki xotin haqqini botillik bo'lishiga rozi bo'lgan. Ta'jilda muddat berishda qamariy oy e'tiborga olinadi. Sahih shu. Ya'ni kun emas demoqchida, qamariy oy e'tiborga olinadi. Va yuhtasabu bi ayyamil hayz. Hayz kunlari ham hisobga kiradi. Ya'ni ular minus qilib ajratib tashlanmaydi. Hayz kunlari har oyda 10 kundan hayz ko'rsa, masalan, xotin kishi 120 kun hayzga chiqib ketadi bir yilda. Keyin Ramazon bor o'rtada. Ramazonda ro'zachilik bilan o'tadi deb bir oy Ramazonni olsangiz, keyin 120 kun to'roy uni olsangiz, 5 oy hozir minus qilib tashlash kerak. Ular minus qilinmaydi deyapti. Shu 1 yilda ichiga kiradi. Bu narsa 1 yilda ichida borligi uchun. Wala yuhtasabu bi maradihi. Uni kasali hisobga olinmaydi va uni erdi kasal bo'lgani va xotinni kasal bo'lgani hisobga olinmaydi. Ya'ni yuhtasab degani hisobga kirgizilmaydi. 1 yilda minus qilinadi bu. Ya'ni 1 yilda minus qilinadi. La yuhtasab degani o'sha 1 yilda ichiga kirgizib hisob sanalmaydi u. Erkak kasal bo'lib qolsa, ayol kasal bo'lib qolsa, chunki 1 yil undan xoli bo'ladi. Ya'ni o'sha kasallikdan xoli 1 yilda tasavvur qilsa bo'ladimi? Demak, bir xolis toza 1 yil ajratib berish kerak erkakka deyapti-da. 1 yil ajratib bersa, o'sha 1 yil masalan erkak avariya bo'lib qolib, gipsib yotgan. 6 oy gipsib yotdi masalan. O'sha yarim o'tib ketdi endi uni. Imkoniyatni yarimi ketib qoldi deyilmaydi sekin-da. O'sha sog'lom bo'lib xotiniga qo'shilsa bo'ladigan holat bo'lgandan keyin keyin boshlanadi. Va idza kana bizawjati aybun fala xiyara lizawj. Agarda xotinda agar ayb bo'layotgan bo'lsa, er uchun xiyor yo'q. Ya'ni erga xiyor berishda nima nimasi bor?
shundoq ham o'zi taloqni qo'lida-ku, bor taloqsan deydi, ketdi. Va Shofiy rahimahulloh aytganlarki, turaddu bil uyubil xamsa, ya'ni ayol kishi beshta ayb bilan rad qilinadi. Va hiyal juzam val baras val junun val ratq val qarin, mana shu narsalar, ya'ni mahov bo'lsa, pes bo'lsa, majnun, ratq degani ayollik jimo qilinadigan joyi yo'q, ya'ni bavul qiladigan joyi boru, lekin jimo qiladigan joyi yo'q. Val qarin degani o'sha ayollik joyida, yaqinlik qilinadigan joyda bir go'sht o'sib chiqqan yoki suyak o'sib chiqqan, iloji yo'q, ya'ni yaqinlik qilishda iloji yo'q, imkoni yo'q. O'shanaqa mana bu ayblar bilan ayol rad qilinadi. Li'annaha tamna'ul istifa'a hissan aw tab'an, chunki bu narsalar yo hissan yo tab'an haqni to'liq olishni man qiladi. Hissan man juzam va barosda odam his bilan nima qilmaydi? Hissan degani mana ratiq va qorinda. Juzam va nimalarda tab'an, ya'ni inson tabiati u narsani xohlamaydi. Masalan, xotini shunaqa ayblar bo'lib turgan bo'lsa, tabiat xohlamaydi odamni. Va tab'u mu'abbadun bishar muayyadun bishar'i. Tabiat shariat bilan quvvatlangan, ya'ni shariat tabiatni e'tiborga oladi deganda. Bu xosatan nikohda ishi Alloh taolo nima dedi? Fankihu ma tobalakum minan nisa. Ya'ni o'sha nikohlaganda tobalakum bo'lish kerak. Va qala sallallohu alayhi vasallam firra minal majzumi firaraka minal asadi. Mahovdan xuddi sherdan qochgandek qochgan deganlar. Bu Shofiy rahimahullohning gaplarida, demak, ayol kishidagi ayblar bilar. Turaddu degani ayol rad qilinadi, mana shu ayblari bo'lsa, masalan, uylansa mahov bo'lib chiqsa, yoki uylanganda pes bo'lib chiqsa, masalan, bo'ldi, men buni olmayman, men buni rad qilaman desa, bu nimada ko'rinadi bu narsa? O'sha nima beradimi yo'qmi? Mahr. Mahr beradimi yo'qmi? Rad qilsa bo'ladi desa, mahr bermaydi. Aldabsan ekan men deydi. Endi bilib turib olgan bo'lsa bu boshqa gap. Bilmay olsa, masalan, uylansa, qarasa mahov bo'lib chiqsa yo pes bo'lib chiqsa, yo'q, menga kerak emas bu xotin menga deydigan bo'lsa, bu xuddi aldanganday, haligi bir narsani olib kelsangiz ayb bo'lib chiqib qolsa egasiga qaytarib yuborib berasiz-ku. O'shanaqa bu narsalar o'sha e'tiborga olinishi kerak, deydi Shofiy rahimahulloh. Bizda bo'lsa yo'q, ayolda hech qanday ayb e'tiborga olinmaydi, deyapti. Modomiki ayol bo'lib keldim oldiga, bo'ldi, uni haqqini berish kerak. Valana anna fawtal istifa aslan bil maut. Bizda nimamiz? Istifa, er xotindan haqqini undirib olishdi, yo'qolishi aslan o'lim bilan bo'ladi. O'lim bilan, qachon o'lib qolsa ketdi. La yujibul fasxa, mana shu maut bilan aslan istifo qilishlik la yujibul fasxa, bu fasxni keltirib chiqarmaydi. Endi ya'ni masalan aytsakki, xotin o'lib qolsa, masalan bir erkak xotinga uylandi, uylangandan keyin hal duxul qilmasdan turib o'lib qolsa, o'shanga mahr beradimi yo'qmi? Mahr beradi. Er uni haqqini ololmadi-ku o'zi, umuman foydalanmadi xotindan, uylanuvdi, o'lib qoldi. O'shanday bo'lib o'lib qolgan holatda ham haqni beryaptimi? O'lib qolgan paytda, endi bu har qalay mahov bo'lsa ham tirik-ku, deyapti-da. Har tugul o'likda yaxshi-ku baribir degani. Faqtilaluhu bi hadhihi al-uyub awla, ya'ni bu ayblar bilan uni buni ixtilaluhu degan nima? Anna fawta al-istifa aslan bil maut. Ya'ni ixtilal degan ixtilalul istifa. Ya'ni bu istifani to'liq olishda ixtiloli bu ayblar bilan avla bo'ladi. Ya'ni o'zi fawtul istifa bo'lsa-ku biz ya'ni haqni beriladi, deyapmiz. Agar ixtilalul istifa bo'lsa avla bo'lish kerakdi. Tushunyapsizlarmi? Ya'ni o'lim paytida er xotinidan olayotgan narsani, olayotgan istifo haqqini to'liq yo'qotadimi xotin o'lib qolsa? To'liq yo'qotsa ham xotiniga mahr berish kerakmi? Endi bu mahov bo'lgan, pes bo'lgan holatlarida to'liq yo'qotadimi yoki istifo buziladimi? Buziladi. Buzilgan holati ya'ni yengilroq deganda o'limdan ko'ra. Shunday. Va hadha li anna al-istifa'a min al-thamarat. Yana buni sababi chunki istifo deb nima aytayapmiz? Er xotinidan oladigan manfaati, ya'ni xotin qilib turib undan foydalanishi. Mana shu narsa bu er xotinchilik samaralaridan. Val mustahaqqu huwa at-tamakkun. Mustahaq bo'lgan narsa, ya'ni xotin tomonidan erga imkon, ya'ni nima qilish topshirilish kerak bo'lgan narsa tamakkun, erni tamakkuni, o'shanga yaqinlik qila olishga imkon topishdi. Sharoit bo'lishi. Va huwa hasil u bo'lib turibdi. Men xotin oldingda turibdi deylar. Nima qilsang qil. Shofiy rahimahulloh o'shanga voqiy yondashib qaryapti. Haqiqatda masalan bir odam uylansa, qarasa u bilmadi, xotinida mahov bo'lib chiqdi. Unga katta mahr belgilab kelgan. U rozi emas u narsaga. Agar mahovligini bilganda edi olmasdi. O'shanday. Bu narsani e'tiborga olyapti. Ammo masalan Bokira deb uylansangiz, keyin sayyib bo'lib chiqsa. Bu e'tiborga olinadimi yo'qmi? O'sha bu hozir bu muammolar jiddiy muammolar. Pes, mahov,
rotiq yoki foydalanib bo'lmaydi, bir xil holatlar bor, mana foydalanib bo'lmaydi umuman. Shunday. Ammo bokira bo'layotgan bo'lsa, u bokira sayiban uncha ko'p farqi yo'q bir-biridan. Shuning uchun o'sha mahrni men bokiraligini, bokiramasligini bilganimda uncha mahr bermasdim. Deyolmaydi-da, u rad qilinmaydi degani, demak u odam o'sha bo'ldi, peshonasidan ko'raveradi endi. Ha. Yo, u jihatdan aytmayapti. Huquqlarni fasx qilish, ya'ni u nikohi bo'lmay ketdi, bo'ldi deb. Ya'ni o'ldi, masalan, xuddiki sizdan masalan bir narsani sotib olsam, mabiy yo'qolib qolsa. Mabiyni menga topshira olmasangiz siz bayda. O'sha nima bo'ladi o'shanda? Men sizga pulni berdim, siz mabiyni menga topshirmoqchisiz, o'g'irib ketdi masalan. Fasx bo'ladimi? Bay fasx bo'ladi. Nikoh ham xuddi shunday, shunga o'xshaydi, bunday o'ylaganda, hozir men mahr beryapman. Er mahr beryapti, xotin kelyapti, o'lib qolyapti. Fasqni vojib qiladi deyotgan bo'lsak, mahrni umuman bermasligim kerak-da, qaytarib olib kelyapti baydakiday. Lekin unday demadik-ku biz. Ba'zi huquqlarda fasqni keltirib chiqarmaydi-da, ba'zi huquqlarda mahram nomahramchilikda fasqni keltiradi. Qattan hanafilarda shu nomahram bo'lib qoladi ayol deydi o'lgandan keyin. Shunday. Lekin huquqlarda qoladi, masalan, meros oldi berdisa qoladi. Merosda qoladi, bu mahrda qoladi. Ya'ni ba'zi huquqlarda qoladi-da, ba'zilarda yo'qolmaydi. Va idza kana biz zawji junun aw baras, agar erda jinnilik bo'lsa, baras bo'lsa, peslik yo juzam bo'lsa, fala xiyara laha inda Abi Hanifa. Abu Hanifada ixtiyori yo'q, ya'ni jinni er bilan ham xotin yashayveradi. Abu Yusufda ham shunday. Ya'ni turmush qilsa, ayol qarasa bu tinta ekan er. O'shanday paytda bu ixtiyor yo'q deyapti. Muhammad aytayaptiki, lahal xiyar, unga ixtiyor beriladi. Haqiqatan nikohda maqosidlarga qarasangiz, bu Muhammadni gapi rojih bo'lib ko'rinadi. Nikohda o'zi nima maqsadda, ayol kishi nima maqsadda tiyapti? U mol emaski, faqat qonini to'xlab tursa bo'ldi, xiyga bor baylab qo'ysang ham turaveradi degan narsa emas-da bu. Nikohda maqosidlar bor, shariatni ko'zlagan maqosidlar bor. O'shalar chiqmaydigan bo'lsa, u nikohni buzish kerak bo'ladi. Daf'an lid-darari anha, ayoldan zarar daf qilish uchun, la darar va la dirar. Bu aniq zararlandi. Qanday tintak odam bilan ayol yashaydi yoki pesmoqov bilan? Tabaan masalan erkakka hozir aytilyapti-ku rad qilsa bo'ladi deb. Nega endi ayol uni rad qilmasa? Valahunna mislul ladhi alayhinna bil ma'ruf. Ayol bilan erda ba'zi anularda nikohda mutabadil bo'lgan huquqlari bor. Kama fil jabbi wal inna khuttu majbub wa inna dakidi. Bunda ham er ayolning haqqi bo'ldi-ku. Yashamayman bunda deyishga, bunda ham haqqi bor Imom Muhammad aytayapti. Bi xilofi janibihi, ammo er tarafdan bo'lsa, chunki u zararni taloq bilan daf qilishlikka mutamakkin. O'sha uchun ham er tarafidan bo'lgan narsaga er buni nima faqatgina erni yo'qotayotgan narsasi o'sha mahr masalasi bo'ladi. Bo'lmasa bo'ldi, yashamayman deyorsa, ammo xotin bo'lsa men yashamayman deb keta olmaydi, er taloq bermaguncha keta olmaydi. Valahuma Abu Hanifa bilan Abu Yusuf gaplari annal asla adamul xiyar. Asl ixtiyorni yo'qligi, chunki unda erni haqqini botil qilish bor. Va innama yasbutu fil jabbi wal innada sobit bo'lgani, ixtiyor sobit bo'lgani, chunki u ikkalasi nikoh uchun shariat qilingan maqsadni buzadi. Hozir biz aytgan narsa buzmaydimi? Aynan shu illat, bu shu ma'no o'shanda ham bor. Masalan, mahovda bor, pesda bor, masalan, bu tabiat borki, pes bo'lgan, mahov bo'lgan bilan kimdir bor yashayveradi, masalan, bir xil odam bor, ayol bo'lsa yashayverishi mumkin. A kimdir tabiati o'shani xohlamasa, men shu o'rtani buzaman desa, shu ma'no baribir topiladi deyish mumkin, Imom Muhammad aytgandek. Ba'zi al-uyubu ghayru muhillatin bihi, bu ma'no nimalar, ayblar shu ma'noni buzadigan emas. Shuning uchun ham faftaraqo farq qildi. Innin bilan majbubni holati boshqa, yoki majzum bilan barost abrosti holati boshqa bo'ladi deb aytayaptilar. Vallohu a'lam bis-savob. Lekin vallohu a'lam, o'sha voqiy bir nima qilganda Imom Muhammadning gaplari voqiy. Inson agar o'sha holatga insonni bir qo'yib ko'rsa, hech kimda o'zini qizini, singlisini masalan turmushga bersa, keyin kuyov tentak ekan bu. G'irt tentak masalan. Ahli joyida emas, dabdirib yuradigan tentak ekan. Desa, bunda ixtiyori yo'q desa, qachon u haligi taloq berishini kutib yuramizmi endi uni? Qanday qilib ajrat nima qilishdi? Agar ixtiyor bor desa, birdan buzib olib kelaveradi. Yashatmay. Allohu a'lam. Va sallallohu alayhi va sallam va nabiyina Muhammad va alihi va sahbihi ajma'in va alhamdulillahi robbil alamin.